2024 yil 19 aprel sog'lom turmush klinikasiga farg'onalik bemorimiz tashrif buyurganlar, onalar bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Bizning klinikamizga qachon murojaat qilgansiz birinchi marta? Birinchi marta 2021 yil 27 mart kuni kelganmiz. Yotib ichini olganmiz. Qanaqa shikoyat bilan? Epilepsiya shikoyati bilan. Kelganmiz. Necha marta sudurga berardi bolangizni? Bir kunda 10 martagacha, 8 martagacha berar edi. Qachondan boshlandi sudurga berish? 2014 yildan beri boshlangan. Bolangiz necha yoshda bo'lgan? Hozir un paytda 7 yosh. 7 yoshdan boshlandi, demak, epilepsiya. 7 yoshdan boshlangan. Nima sabab bo'lgan epilepsiya boshlanishiga? Avariya bo'lgan. Avariyadan keyin boshlangan. Undan oldin yo'q edi. Qayerlarga murojaat qildingiz? O'zimizda davolandik. Toshkentga bormagan joyim qolmadi. Oxiri shekka kelib shetdan davo topdik. Nima 2021 yildan beri? 2021 yil 27 mart kunida. Hozir qanaqa sudurgisi? Hozir sudurgisi umuman yo'q, xudoga shukr. Qachon, nechinchi lechenyada qoldi sudurgisi? Birinchi lechenyasida qolgan. Birinchi yotib lechenyada olganmiz, o'sha paytda qolgan. O'sha paytda qolgan. Hozir nima uchun kelib ketyapsizlar? Yana biz endi ko'ruvga kelib ketyapmiz. Ko'ruvga. Dorilardan hali chiqib ketmadi. Yo'q. Dorilar ichyaptimi? Ichyapti. Qanaqa dorilar ichadi? Pankreat, epikarit ichib turishadi. Doktor Jalilov ishlab chiqargan 100% tabiiy dorilardan ichadi. Bolangizda yana qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Aqliy jihatdan, masalan, fikrlashi, ularga ta'sir qilmadimi? Yo'q, fikr ularga ta'sir qilmadi. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Shukrlar Jalilovga. Men kattakon rahmat aytaman. Minnatdorman. Men ko'rmagan kunim qolmagan. Juda katta rahmat aytaman. Bolalar rohatini ko'rsan. Umruza bo'lsa, rizqoluq bo'lsan. Bolalar rohatini ko'rish, yana ham omadi yurishib ketaversin. Rahmat aya. Bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz ham mana shu bolani haqqiga duo qilib, Allohdan yana mukammal shifo tilab qolishlarini so'raymiz. Rahmat ishonch uchun. Tanlov uchun sog' bo'ling.